Eng chiroyli koreys aktrisalari top 5 taligi. Koreys seriallarini O'rta Osiyo xalqi sevib tomosha qiladi. Nafaqat O'rta Osiyo, balki butun dunyoda bu xalqning film va seriallari iliq kutib olinadi. Qarshi oling, koreys filmografiyasining ashaddiy muxlisidan eng chiroyli koreys aktrisalari top 5 taligi. 5-o'rinda Moon Gin-yeon. Janubiy koreyalik aktrisa Moon Gin-yeon 1987-yil 6-may kuni Gvanjuda dunyoga kelgan bo'lib, 12 yoshidan filmlarda suratga tusha boshlagan. 2000-yil Kuz mening yuragimda serialidan so'ng mashhurlik cho'qqisiga ko'tariladi. O'zbek tomoshabinlari esa aktrisani Shamollar musavviri seriali orqali yaxshi tanishadi. Moon Gin-yeon bugungi kungacha 6 ta filmda va 8 ta serialda bosh va ikkinchi darajali rollarni ijro etgan bo'libgina qolmay, eng qo'li ochiq shou-biznes vakillaridan biri hisoblanadi. Aktrisa 2006-yil kambag'al va kam ta'minlangan oilalar farzandlari bepul ta'lim oluvchi maktab qurilishiga 200 million won va shunga o'xshash xayriya jamg'armalariga 2006-2012 yillar oralig'ida 850 million won ehson qilgan va hozirgi kungacha shu kabi jamg'armalarga homiylik qilishda davom etmoqda. 4-o'rinda Kim Ji-won. Janubiy koreyalik aktrisa Kim Ji-won 1992-yil 19-oktyabrda Seul shahrida dunyoga kelgan bo'lib, 2008-yil kino olamiga kirib keladi. Aktrisa dastlab ba'zi seriallarda ikkinchi darajali rollarni o'ynab, bir nechta reklama roliklarida suratga tushadi. 2001-yil Nima deysan serialidan so'ng esa aktrisa mashhurlik cho'qqisini zabt etadi. Kim Ji-won hozirgacha 4 ta film va 10 ta serialda suratga tushgan bo'lib, bizga 2013-yilda suratga olingan Vorislar seriali orqali yaxshi tanish. Uchinchi o'rinda yana bir Vorislar seriali bosh qahramoni Park Shin-hee. Janubiy koreyalik aktrisa, qo'shiqchi va model 1990-yil Pajuda dunyoga kelgan bo'lib, Koreyaning eng mashhur va sevimli aktrisasi desak adashmagan bo'lamiz. Aktrisa o'z karyerasini 12 yoshida Lee Sin-hwanning God klipi kastingidan o'tgach boshlagan. Kastingdan o'tgach aktrisa prodyuserlik kompaniyasi bilan shartnoma tuzadi va klip va seriallarda suratga tusha boshlaydi. Shin-hee hozirgacha 8 ta filmda va 23 ta serialda suratga tushgan bo'lib, 24 ta mukofot sovrindori. Birinchi sovrinni 2003-yilda Osmonlarga zinalar serialida suratga tushgani uchun qo'lga kiritgan. Ikkinchi o'rinda Kim Tae-hee. Aktrisa va model Kim Tae-hee 1980-yil 29-martda Janubiy Koreyaning Ulsan shahrida dunyoga kelgan bo'lib, o'z faoliyatini model sifatida 2001-yil reklamalarda suratga tushib boshlagan. 2003-yilda Osmonlarga zinalar serialidan so'ng aktrisaning yelkasiga omad qushi qo'nadi va o'sha yili yangi yulduz mukofotini qo'lga kiritadi. 2009-yil dunyo yuzini ko'rgan Iris serialidan so'ng esa Koreyada eng taniqli aktrisalardan biri bo'lgan Kim Tae-hee dunyoning mashhur aktrisalari safiga qo'shiladi. Kim Tae-hee bugungi kungacha 6 ta film va 11 ta serialda suratga tushgan bo'lib, 17 ta mukofot sovrindori. Yuqorida aytib o'tilgan aktrisalar nafaqat qobiliyati, balki chiroyi sabab ham shuhrat qozonishgan.
Koreyaning eng chiroyli aktrisasiga bag'ishlangan alohida rolik tayyorlashga qaror qildik. Birinchi o'rin sohibasi kimligini 14 avgust kuni bilib olishingiz mumkin. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr.